Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Xudo xolasa bugun bir qator mashinalarimiz obzor etib berib o'tamiz. Qo'ldan kelsa, kamchiliklar bo'lsa o'z fikrlaringizni kommentariyada bildirib qo'yinglar. Kanalimizda yangi girganlar bo'lsa obuna bo'lib, like bosib qo'yasizlar do'stlar. Maksimal darajada tarqatib qo'yasizlar videolarni. Xudo xolasa bir yan boshdan obzor etib boshlaymiz. 07 2006-yil Chexol polik hamma narsasi bor. Metan gaz bor, ustanobchi bo'lgan. Sosteniyasi zo'r. 2 detalida kraskasi bor. Boshqa absolut родной. 131 bin kilometr yurgan. Bahası 27 milyon so'm aytilib turibdi. Gelsangizlar 1,5 so'm yana ustida savdolashib berishib olsangiz bo'ladi. Metan gazlar o'rnatilgan. Balonlar sosteniyasi toza yumshoq balonlar qo'yilgan. 27 milyon so'mdan kelishadi do'stlar. 07 injektor motor. Nexia 1 96-yil ishlab chiqarilgan metan gaz balon ustanobchi bo'lgan. Bo'sh balonlar qo'yilgan. Kraska mayda-chuyda kraskalari bor. Udar yok lekin. Knopka, ikkinchi pozitsiya. Chexol polik hamma narsasi bor. Tayyor mashin, rasxod yo'q. Bahasi zo'r bahada turibdi. 23 milyon so'm aytilib turibdi. Kelsangizlar 1,5 so'm ustida yana kelish basasizlar bo'ladi. 96-yil. Tiko 98-yil ishlab chiqarilgan. Benzinda Chexol polik hamma narsasi bor. Sosteniyasi yaxshi mashina. 306 bin kilometr yurgan. Bahası 13 milyon so'm. Kelsangizlar ustida yana savdolashib kelish basasizlar bo'ladi. Egalardan kelib turgan mashinamiz. 98-yil. Buni hali bahası chiqmadi. Tak, Lacetti 2006-yil ishlab chiqarilgan. Metan gaz balon ustanobchi bo'lgan. Hamma narsasi tayyor. Rasxod yo'q, motor, hadoy, umuman rasxod yo'q. Tesla monitorlar qo'yilgan. Bahası 55 milyon so'm aytilib turibdi. Kelsangizlar 1,5 so'm kelishib belladi yerlari bor. 330 bin kilometr yurgan. O'zini halol yurgan. Motor, hadoy taraflama, umuman rasxod yo'q. 2013-yil ishlab chiqarilgan kraskasi. Kalenenda kraskasi va boshqa absolut родной. Metan gaz balon ustanobchi bo'lgan. Chexol polik hamma narsasi bor. 278 bin kilometr yurgan. Bahası 52 milyon so'm aytilib turibdi. Kelsangizlar ustida 1,5 so'm yana kelish basasizlar bo'ladi. Jack M3 avtomobili. Metan gaz balon qo'yilgan. Bo'sh balonlar qo'yilgan. Ishlari döşelgan. Bahası 18.500 dollar aytilib turibdi. Kelsangizlar 1,5 so'm yana kelish bersa bo'ladi. Tiko 99-yil ishlab chiqarilgan. Kraska bir qator asij bo'lgan. Benzinda Chexol polik hamma narsasi bor. Bahası 16 milyon so'm aytilib turibdi. Kelsangizlar 1,5 so'm ustida kelish basasizlar bo'ladi. 283 bin kilometr yurgan. 283 bin kilometr pasport. Matiz 2005-yil ishlab chiqarilgan. Metan gaz balon ustanobchi bo'lgan. 215 bin kilometr masofani bosib ketgan. Prostoy Chexol polik hamma narsasi bor. Rasxodi yo'q do'stlar. Metan gaz balon ustanobchi bo'lgan. Sosteniyasi zo'r mashina. Bo'sh balonlar qo'yilgan. Bahası 33 milyon so'm aytilib turibdi. Kelsangizlar 1,5 so'm ustida yana kelishib olsangizlar bo'ladi. Ideal sosteniyada turibdi mashinamiz. Nexia 2 2015-yil ishlab chiqarilgan. Metan gaz balonlar qo'yilgan. Sonus gibrid. Chexol polik hamma narsasi bor. 2015-yil. 111 bin kilometr yurgan. Bahası 71 milyon so'm aytilib turibdi. Kelib ustida savdolashib kelish basasizlar bo'ladi. Kraskasi kreli bilan kapotunda petnosi bor. Ozgina yerinde. Yüzünde. 2015-yil Donus lüks konditsioner. Kraskasi 100% toza. O'zini родной Chexol'unda turibdi. Sidinasida Chexol gizilmagan. Zo'r sosteniyada turibdi. 2015-yil 146 bin kilometr yurgan. Bahası
73 milyon so'm aytib turibdi. Gelsangizlar 1 so'm yarim so'm üstünde gelish bosasizlar bo'lar. Arzon bahada Nexia 2009 yil ishlab chiqargan Sonus gibrid bosh balolar qo'yilgan, kraskasi mayda-chuyda kraskalari bor. Aynalar knopka, chexol, polietilen manasasi bor. Metan gaz balonlari mustanopcha bo'lgan. 208 ming kilometr yurgan, bahosi 38 milyon so'm aytib turibdi. Gelsangizlar 1 so'm yarim so'm üstünde yana savdolashib kelish bosasizlar bo'lar. Nexia 1'ni pulli pashti. Nexia 1 2005 yil ishlab chiqargan metan gaz balon ustanopcha bo'lgan. Kraska bir qator asij bo'lgan. Aynalar knopka, chexol, polietilen manasasi bor. Tablo almashgan. Bahası 35 milyon so'm aytib turibdi. Gelsangizlar 1 so'm yarim so'm üstünde savdolashib kelish bosasizlar bo'ladi. Nexia 1. Matiz 2009 yil ishlab chiqargan 214 ming kilometr yurgan metan gaz balonlari bor. Bo'sh yumshoq balonlar bilan sakadiska qo'yilgan. Pollukis chexol, polietilen manasasi bor. Zo'r sostanida. Bahası 35 milyon so'm aytib turibdi. Gelsangizlar 1 so'm yarim so'm yana gelish bosasizlar bo'ladi. Egalardan kelib turgan mashina. Ideal sostanida debdi mashina. Mashinalarimiz Xiva avtosavdo 707 turadi. Ekranda nomerlarni qoldiramiz. Bemalol aloqa chiqarsizlar. Bizda avtokredit, naqd pul, kvartira variantlarimiz ham bor. Mashina 200 sotib berish xizmatlarimiz ham bor.